Cristiano Ronaldo o'zining Manchesterdagi o'yinini sotyapti. Keling uni birgalikda ko'rib chiqamiz. Avvalambor bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Bu yerga futbolga oid bo'lgan barcha yangiliklar chiqadi. Kirib kelishda sizni kutilmaganda gilam kutib oladi va o'ng tarafda esa qanaqadir rasmlar ham bor. To'g'ri yuradigan bo'lsangiz, kuxnya, stol, bar va o'ng tarafda esa kinoteatr. U yerda mazza qilib PlayStation ham o'ynasa bo'ladi. Kirib to'g'ri yuradigan bo'lsangiz, bu yerda hol, televizor va divan. Chap tarafga qayriladigan bo'lsangiz, bu yerda ichki basseyn, bilyard, hatto sauna ham bor. Bu yerda Cristiano asosan mashg'ulotlardan keyin mazza qilib dam oladi. Endi ikkinchi etajga chiqamiz. Bu yerda ham bir nechta xonalar bor, ammo asosiysi bu albatta yotoqxonasi. Bu yerda ikkita divan, televizor va albatta krevat ham bor. Nega unda shuncha qizlarning surati borligini izohlarda yozib ketsangiz bo'ladi. Chap tarafda esa juda ham qimmat kafel va toshlardan qilingan vanna. Bu yerdan chiqib yana bir bor chapga qayriladigan bo'lsangiz, bahaybat garderobga kirasiz. Ronaldo uyi hammamiz uchun orzu. Ammo bilarmidingiz, yangi mahalladan bir xonali uyni atigini $15,000 dan boshlab olishingiz mumkin. Bu esa orzularimiz uchun birinchi qadam. Batafsil ma'lumotni ko'rish uchun izohlarga kiring.